Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Kimda kim kimga qiziq bo'lsa, mana shunaqa harbiy formachalar, детский formalar, jasorat maktablari, bizda Atelemod korxonamiz xizmat boshladi. Mana shunaqa детский kiyimlar tikishni nasib etsa, sifatli va arzon qilib tikib beramiz. Hamma narsasi bor komplektlar. Kimga qiziq bo'lsa, личка ga yozasizlar. Yetkazib berish, доставка xizmatlarimiz ham mavjud. Mana shunaqa formalar barchasi bizda sifatli va arzon narxlarda xizmat ko'rsatamiz. Yana bir yangilik bo'ladi bolalarga: qishki kiyimlari, qishki telpakchalari, сапог lar, ремень lar, komplekt, как положено, hammasi bizda mavjud. Доставка siga qolaversak, o'sha kiyim olinishiga qarab turib, necha yoshdan necha yoshgacha komplekt bo'lsa, yetkazib berish xizmatlarini bo'ynimizga olamiz.